Bismillahirrahmanirrahim. 23. dərsiyə kəlgən ikəmiz. Əvvəlki dərsdən bizə məlum buldu. İsmu kənə, doğru mu? Kənənin ismini utdik. Yani indi bugün yenə xabaru innəni utəmiz. Yəni isimli raf oxuruş ornunun 6-cı ornu. Bu axırgisi. Məlum səbəblərə görə dərsimiz keçikib qalıyıbdı. Şaşılıyotgan oxucularımız, şagirdlarımız bolsa, adminə yazışsa, u yerda o'sha to'rtta kitobni ham tarjima qilib o'tgan boshqa ustoz borlar. Ana shundan ko'rib ketsak bo'ladi. Kim shoshilayotgan bo'lsa, tabiiy hol, ba'zilar imtihonga tayyorlanishi kerak. Bizniki sal kechikyapti, salimiz ko'proq. Xo'p. Va sadisu kullu tarkibin mislu innal bustana musmirun va yusamma al-ismu al-awwalu isman li inna. Xo'p, 6-chi, ya'ni ismni raf o'qilishini 6-chi o'rni 5-tasini o'rganib keldik. 6-tasi har bir tarkibki, masalan, albatta bog' mevalidir va mana shu o'rinda birinchi ism, mana bu albustani bor-ku, birinchi ism innan ismi deb nomlanadi. Tushunali? Demak, bu yerda bizga bu muhim emas. Bizga raf holati muhim. Musmirun mana mevalidir. Demak, inna albatta degani. Albustani bog' mevalidir. Demak, har bir gap innadan keyingi kelayotgan ism birinchisi nima bo'ladi? Nasb holatda bo'ladi, ikkinchisi raf holatda bo'ladi. Shunda birinchisini biz nima deymiz? Innani ismi deymiz. Tushunali? Ikkinchisini esa innani xabari deymiz. Bu yerda mana berilmagan, biz aytib qo'yishimiz kerak. Ikkinchisini nima deymiz? Yusa va yusammasani va yusammal ismu sani qilamiz va ikkinchi ism esa xabaron li inna qilib qo'yamiz. Tushunali? Ikkinchi ism, mana bu ikkinchi ism innani xabari deb nomlanadi deb qo'yamiz. Va mislu inna anna ka anna lakinna layta la'alla la. Yuqoridagi darsdan o'tdi. Kananing sheriklari bor edi, to'g'rimi? Kana nima ishni qilsa, ana shu sheriklari ham, masalan, adha, zolla, amsa, bata, laysa, mana shular ham kana qiladigan ishni qilar edi. Innani ham sheriklari bor mana. Anna albatta, ka anna go'yoki xuddi, lakinna, lekin, layta, koshki, edi, la'alla, shoyat, balki, la, yo'q. Tushunali? Buni nafiy jins ham deyiladi. Xo'p, asosiysi innani sheriklari. Tushunali? Xuddi kanani sheriklari bor edi-ku, innani ham sheriklari bor. Inna nima ishni bajarsa, bular ham xuddi shuni bajaradi, lekin ma'nosi boshqa-boshqa. Kanada ham xuddi shunday edi. Tushunali? Demak, ismni raf o'qilishini 6-chi oxirgisi innaning xabari ekan. Faqat mana bu yerda qo'shib qo'yamiz va yusammal ismu sani xabaron li inna qilib qo'yamiz. Ikkinchi ism innani xabari deb nomlanadi deb qo'shib qo'yamiz o'zimiz. Xo'p. Alimna annahu iza dakhala ala al-mubtada'i wal khabari kana aw fi'lun mimma zukira ma'aha yakunu al-awwal marfu'an wa al-thani mansuban. Alimna bildik deyaptilar, ya'ni oldingi darsdan bildikki deyaptilar. Mubtadoga va xabarga kana kirib kelsa yoki undan keyin zikr qilingan, u bilan birga zikr qilingan fe'llardan bittasi kirib kelsa, birinchisi marfu' bo'lar edi, ikkinchisi mansub bo'lar edi. Avvalgi darsdan biz bildik ismu kana degan mavzuda mubtado va xabarga kirib keladi, kana va uning sheriklari mubtadoni o'zini nima qiladi? Ismiga aylantiradi, raf qiladi. Xabarni o'zini xabariga aylantirib, nima qiladi? Nasb qiladi. Tushunali? Ana endi deyaptilar, va alam annahu iza dakhala alayhima. Ana endi ana shu mubtado va xabarga inni kiradigan bo'lsa nima bo'ladi? Yakunul awwal mansuban. Bu yerda teskari bo'ladi. Kana kirsa, birinchisi marfu' bo'lar edi. Ana endi inni kirsa, birinchisi mansub bo'ladi. Va sani marfu'an. Ana endi ikkinchisi nima bo'lar ekan? Marfu' bo'lar ekan. Bi'aksi kana mana biz yuqorida aytgan gap. Kanani teskarisi deyaptilar. Ya'ni kana kirsa mubtado va xabarga nima qiladi? Birinchisini raf qiladi, ikkinchisini nasb qiladi. Inna esa teskarisi. Mubtado va xabarga kirsa, birinchisini nasb qiladi, ikkinchisini nima qiladi? Raf qiladi. Wa yusamma al-awwalu aydan isman li inna. Birinchisi ham ismi innaning ismi deb nomlanadi. Wa sani mana ikkinchisi aytgan ekanlar.
uning ya'ni innaning xabari deb nomlanadi. Mubtado xabar deb o'tirmaymiz. Tushunarli, qisqa qilib aytadigan bo'lsam, mubtado va xabarga inna yoki kaanna kiradi-da, nima qiladi? Mubtadoni o'zini ismiga aylantirib nasb qiladi, xabarni o'zini xabarga aylantirib raf qiladi. Ana endi savol bo'lishi mumkin, nega inna kirgiziladi? Masalan, albustan musmirun deyilsa, bog' mevalidir. Ana endi nega inna kirgiziladi deyilsa, yoningizdagi odam sal shubhalansa, siz innani ishlatasiz. Albatta, ya'ni yoningizdagi odamning shubhasini ketkazish uchun innani kirgizasiz. Albatta bog' mevalidir desa, desangiz, yoningizdagi sheringiz, "A, bo'ldi, shubhalanmadim" deb qo'yadi. Chunki bu innani ishlatdi deydi. Tushunarlimi? Yoningizdagi odam shubhalansa, siz innani ishlatasiz. Albatta, ta'kidlovchi harf bu. Bular boshqa endi. Hop. Qaq ketdik. Kelik fataqulu fi nafsi al-amsilati as-sabiqati an inda yuqorida o'tgan misollarning o'zida aytasanki, ya'ni mana bu misollarning o'zida deyaptilar. Aytasanki, xo'p, innal bustana musmirun, albatta bog' mevalidir, va inna shajara muriqun, va albatta daraxt barglidir, ya'ni barg yozgandir, va innal matara ghazirun, dar haqiqat yomg'ir mo'ldir, va innal jawwa mu'tadilun. Chindan ham havo mo'tadil, o'rtachadir. Tushunarli? Demak, mubtado va xabarga inni kiradida, mubtado o'zi raf holatda edi, to'g'rimi? Mubtadoda qanday keldi? Hozir. Al-bustan musmirun bo'lib keldi, to'g'rimi? Hozir yozing. Al-bustanu musmirun. Musmirun bo'ldi. Bog' nima bo'ldi? Bog' mevalidir, meva beruvchi bo'ldi. Tushunali? Ana endi inni kirgandan keyin mubtadoni mana bu rafi nima bo'ladi? Innani kirgizsam, mana bu yerga innani kirgizsam, mubtado nasb bo'ladi va innaning ismiga aylanadi tarkib qotganimizda. Xabar esa o'z o'rnida qoladi. Kanada boshqacha edi. Kanada mubtado o'z o'rnida turar edi. Musmiron xabar esa nima bo'lar edi? Nasb bo'lar edi. To'g'rimi? Buni o'tdik avvalgi darsda. Qiyin emas. Xo'p. Kani bo'ladi. Va mislu inna ma zukira ba'daha min al-harufi. Xuddi mana inna va undan keyin zikr qilingan harflar. Yuqoridagi ka'anna lakinlarni aytayotdilar. Alimtu anna al-bustana musmirun wa ka'anna ash-shajara muriqun wa lakinna al-matara ghazirun wa layta al-jawwa mu'tadilun wa ala hadha al-qiyas. Xo'p, alimtu mana masalan deyaptilar. Alimtu men bog'ni mevali ekanligini bilgan edim. Men bildim, albatta bog' mevali ekanligini. Wa ka'anna ash-shajara muriqun, daraxtlar xuddi barglidik. Go'yoki xuddi degani ka'anna. Lekin balki al-mataru yomg'ir mo'ldir. Va laytal jawwa mu'tadilun. Koshki edi havo mu'tadil bo'lsa. Va ala hadha al-qiyasu. Mana shunga, mana bu misollarni berdik, al-qiyasu qolganini solishtirib ketaver deyaptilar. Tushunarli bo'ldi? O'zi qiyin emas. Ya'ni mana shu inna, mana shu bor-ku hammasi. Mubtado va xabardan oldin keladi, mubtadoni raf holatini nasbga o'zgartiradi va mubtadoni o'sha xabari esa o'z o'rni turadi. Faqatgina mubtado deb tarkib qilmaymiz. Inna kirgandan keyin innani ismi deymiz, innani xabari deymiz. Innani al-harufu mushabbahatu bil fi'l deyiladi yoki harfu tawkidin, ta'kid qiluvchi, ta'kidlovchi harf deyiladi. Buni inshaalloh o'tamiz. Xo'p, tamrinun mashq. Iqro hazihi al-jumla sahihatan. Mana bu gaplarni to'g'ri o'qib ber deyaptilar. Xo'p, mana takunu bo'ladi. Nima bu? Af'ala naqsa. Af'ala naqsa mubtado bilan xabarni ustiga kirib keldi. Mubtadoni o'zini ismiga aylantiradi, nima qiladi? Raf qiladi. Xabarni esa o'zini xabarga aylantirib nasb qiladi. Mana mashq keldi mana. Takunul fadailu sa'idatan. Fazilat, ya'ni oliy sifatlar hukmron bo'ladi. Kengisi yazolunnashi tu bo'ladi. To'g'rimi? Mubtado kana va uning sheriklari kirsa mubtado o'z o'rni turadi, lekin xabar esa nasb bo'ladi. Yazolunnashi tu farihan, faol, chaqqon, g'ayratli inson doimo shod bo'ladi. Xursand bo'lishda davom bo'ladi, ya'ni davom etadi.
يبيت الكسلان حزينا دنجس حفا محزون بولد يسير الهلال بدرا خلال يعني 3 كلك اي بدر تولن ايجا ايلن ايلنت ايلنت اصبح العلم منتشرا ilm keng tarqaladigan yoyiladigan bo'ldi. Adhatis silatu qoribatun bo'lmaydi, qoribatan bo'ladi, to'g'rimi? Qarindosh urug'chilik, ya'ni o'sha aloqalarni bog'lashlik yaqin bo'ldi, yaqin bo'lib qoldi. Amsal alimu mustaniron olim nur tarqatuvchi bo'ldi. La tazalun bu yerda la تزالون ناسو بويرده ناسو مخ مختلفتن بولد آدملر حالا هم ترليچه در يعني دائما حرخل بولده لره لا تزالون ناسو مختلفتن دمك مبتدا بلند خبرگ کرب کلیبده کانه و اونی شرک لره مبتدان اوزن اسمگ ایلنتر رف قلیبده خبرن اوزن خبرگ ایلنتر نسب قلیبده اگر این کرب کلگنده تیسکر بولارید مبتدان اوزن اسمگ ایلنتر نسب قلارید xabarni esa o'zini xabarga aylantirib raf qilar edi. Tushunali? La taftau keyingisi. La taftau ta'ifatun qo'imatan. La taftau ta'ima ta bu yerda ta'ifatun ta mashini yozib olaylik. Qo'lda yozilgan tabiiy hol. Ta'ifa tun qo'ima qo'ima tan bo'ladi. Alal haqqi ها بر طایفه منه لا تفتأو طایفتون لا تفتأو طایفتون بر طایفه حق استده حق ده ترشده یعنی دوام اتده دائما حق ده ترده دیماغ چلر لا يبرحو الحق منتشران حقیقت دائما غالب بولد لا تنفك الباطل مهزوما انه این ده باطل ایسا چه اساس سز نرسده یعنی باطل دائما ینگلد ya'ni haq yoyilishda doimo yoyilib turadi, ya'ni doimo yengadi deyilmoqchi. Xo'p, madamal jismu akhaffa minal ma'i ya'umu. Modomiki jism suvdan yengil ekan, suv betida turadi, cho'kmaydi degani. Laysa sahabu sulban. Bulutlar qattiq narsa emas. Mana kanani sheriklarini ko'rdik, mubtado va xabarga kirdi. Mubtadoni o'zini ismiga aylantirib xabarni esa o'zini xabarga aylantirib nasb qildi. Inada esa aksi bo'ladi. Iqro il jumal al mazkurata ba'da tajridiha min al af'ali. Quyidagi zikr qilingan, mana bularni aytibdilar. Zikr qilingan gaplarni o'qigin qachon? Fe'llardan mana shu gaplardan keyin mana shu gaplardan keyin kelgan fe'llardan. Xo'p. Ha, quyidagi jumlalarni fe'llardan ajratganingdan keyin o'qigin deyaptilar. Ya'ni yasirul hilalu badronda yasirun olib tashlaymiz. Al hilalu ha? Bad nima bo'ladi? Badrun. Ha, to'lin oy. Ya'ni hilol to'lin oy bo'ladi. Hilol to'lin oydir bo'ladi. Tushunali? Aytyaptilarki, mana bu yerda iqrol jumalal mazkurati ba'da tajridiha minal af'ali quyidagi gaplarni fe'llardan ajratgandan keyin o'qigin. Mana bu fe'llarni olib tashlaymiz, kanalan hammasini. Olib tashlaymiz, nima bo'ladi? Shunda xabar mana bu bo'lmagandan keyin raf holatda bo'ladi. Bu kirgandan keyin nasb bo'ladi. Bu kirmasa, bu badrun bo'ladi. Al hilalu badrun. Al ilmu muntashirun. Ilm yoyiluvchidir. As silatu qoribatun. Qarindosh urug'chilik yaqindir. Al alimu mustanirun bo'ladi. Olim nur tarqatuvchidir. Annasu muxtalifatun. Mana bu kirmasa odamlar har xildirlar bo'lib ketadi, tushunali? Mana bu yerda endi at-toifatu bo'ladi. Toifa odamlar haq ustida qoim bo'luvchidir. Qoimatun bo'ladi. Tushunali? Ana endi buni fe'ldan ajratadigan bo'lsak ajratib chiqamiz asosiysi. As-sahabu sulbun bo'ladi laysa kirmagandan keyin. Keyingisi adkhil bit-ta'aqubi ala kulli jumlatin minha ba'da tajridiha. Har bir jumlani ketma-ketlik bilan ya'ni har bir jumlaga ketma-ketlik bilan minha mana bulardan, ya'ni inna anna lakinnalarni kirgizgin ba'da tajridiha ularni ajratib olgandan keyin. Ya'ni mana bu
fe'llarni ajratib olganimizdan keyin nima qilamiz? Inna, anna, lakinna, ka'anna, layta, la'allani kirgizamiz. Tushunarlimi? Masalan, yasirul hilalu badronni ajratib oldik. Al hilalu badrun bo'ldi. Ana endi mana bu ham bor ekan, mana takununi olib tashlaymiz. Al fadoilu saidatan. Ana endi takununi olib tashlasak, al fadoilu saidatun bo'ladi. Demak, innal fadoila saidatun bo'ladi. Inni kirgandan keyin, to'g'rimi? Yozaymikin. Hop. Innal fadoilu fadoilu doilu fadoilu bo'ladimi? Inni kirgandan keyin nima bo'ladi? Nasib bo'ladi. Saidatun saidatun. Mana ismni raf o'qiladiganing 6-chi o'rni innani xabari dedilar mana. Raf holatda o'qildi. Ana endi yozuvlarni olib tashlaymiz. Innan nashita farihun. Innal kaslana hazinun. Innal hilala badrun. Innal ilma muntashirun. Innas silati bo'ladi endi. Mana bu yerda innas silati bo'ladi. Tushunali? Chunki shu yerda bir narsani aytib qo'yay. Bu yerda nega savol bo'lishi mumkin? Silata bo'lmadi deb. Mana bu alif toga jam bo'lgan ism. Ha, bu ko'plikda turibdi-da. Alifdan keyin mana bu to kelsa ko'plik shakli. Masalan, muslimatun. Bu yerda nasb holatda jar o'qiladi. Kasra qilib o'qiymiz. Buni inshaalloh o'tamiz. Xo'p, innal alima mustanirun. Innan nas muxtalifatun. Inna ta'ifa tan qa'imatun alal haqqi. Innal haqqo muntashirun. Innal batila mahzumun. Onsona bu. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Ismning 6-chi o'rni, raf o'qiladigan o'rni, 6-chisi o'sha innaning xabari ekan. Bu inna mubtado va xabarga kiradi-da, mubtadoni o'zini ismiga aylantirib nasb qiladi, xabarini esa o'zini xabariga aylantirib raf qiladi. Kanani teskarisi bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.